Aqling yetsa 155 blokdan sakrab tirik qol. Mana qo'limda 155 ta blok. Endi qurishni boshlaymiz. Mana qurib ham oldik, endi sakrab tirik qolamiz. Siz ham o'zingizning topshirig'ingizni kommentga yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda bajarishga harakat qilaman.